Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Xonanda va boshlovchi Oyxon Iforzoda yana bir bor ona bo'ldi. Bu haqida uning o'zi Instagram sahifasida xabar bermoqda. Shuningdek, Baxtiyor onani, turmush o'rtog'i Nodirshoh, opasi Rayhon Ulasenova, singlisi Zulayho Iforzoda quvonchli hodisa bilan qutlashmoqda. Futbolkani egasi keldi bolam. Alhamdulillah. Allohga behisob shukr. Allohning yana bir ulkan siylovi. Onashim, momojonim, senga katta rahmat. Dunyodagi eng baxtiyor insonlardan biriman. Boringa shukr. Hammangizni shunday kunlarga Tangrim yetkazsin, deb yozadi Oyxon Iforzoda. Eslatib o'tamiz. 2016-yil 22-fevral kuni Toshkent shahridagi Versal restoranida tele boshlovchilar Oyxon Iforzoda va Shoh Alimovich, ya'ni Nodirshohlarning nikoh to'yi bo'lib o'tgan. Kelin va kuyovning har ikkalasi ham boshlovchi sifatida faoliyat yuritadi. Oyxon taniqli aktrisa Rayhon Ulasenovaning singlisi. Oyxon Iforzoda 1989-yil 23-mart kuni Toshkent shahrida tavallud topdi. 4 yoshidan O'zbekiston teleradio kompaniyasi qoshidagi Bulbulcha ashula va raqs dastasi ishtirokchisi bo'lgan jajji qizaloq 9 yoshidan O'zbekiston teleradio kompaniyasi orqali efirga uzatiladigan Oltin tosh ko'rsatuvi boshlovchisi ham bo'lgan. O'zining iste'dodidan kelib chiqqan xonanda maktabdan so'ng Hamza nomidagi O'zbekiston davlat musiqa kollejini bitiradi. Kollejdan so'ng O'zbekiston davlat konservatoriyasining estrada xonandalik fakultetini tamomlaydi. Shu bilan birga TV markazining eng jozibali va maftunkor xodimi. Hozirda xonandaning 10dan ortiq qo'shiqlari bor. Oyxon Iforzodaning hit qo'shig'i Bu hayajonimdir. Nodirshoh va Oyxon juftligi Amirshoh ismli o'g'ilning ota-onasi. Yosh oilaning 2-chi farzandi ham o'g'il. Biz ham o'z o'rnida oilaning yangi a'zosiga uzoq umr tilab qolamiz.